Nima uchun siz yoshlar aynan chet elda o'qishingiz kerak? Bu bizning eng asosiy savollarimiz. Oldimizga qo'ygan maqsadimizni ushbu savol asosida davom ettiramiz. Bunga men ikkita sabab aytaman. Nima uchun chet elda o'qish kerak bizning yoshlar? Qaysi sohada ishlash kerak? Qaysi sohada o'qish kerak? Birinchi sababi, siz chet elda har xil ta'lim va bilim ko'nikmalarga ega bo'lasiz. Ikkinchi sababi, chet el atmosferasiga ega bo'lasiz. Agar siz O'zbekiston rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, siz albatta chet el universitetlarida o'qishingiz kerak. Nima uchun? Chunki mahalliy universitetlarda har xil bilim berilmaydi. Ular hali ham eski tizimda qolib ketgan. Hammasi ham emas, ayrimlari o'z ustida ishlayapti. Lekin achchiq bo'lsa haqiqat, bu globallashuv jarayonida bu kam